Jannatni bo'lib sotyapman. Menga ham sotasanmi? Ha, sotaman. Necha pul turadi? Narxi 2000 so'm. Jannat uchun rahmat. Dadasi. Kecha tushimda haligi boladan sotib olgan jannatimni ko'rdim. Galinglar chaqmoq. Ey bola, nima qilyapsan? Jannatni bo'lib sotyapman. Menga ham sotasanmi jannatingdan? Ha, sotaman. Narxi qancha jannatingni? Narxi 1 million so'm. Nima? Kecha ayolimga 2000 so'mga sotding-ku. Nega menga 1 million so'm? Amaki, kecha sizni ayolingiz jannat uchun emas, meni ko'nglimni ko'tarish uchun pul to'ladilar. Siz esa jannat uchun pul to'layapsiz. Jannat sizga shunchalik arzonmidi? Jannat, jannat.